Uzmaster uchun eksklyuziv video. Semental bog'ozimiz birinchisiga 7 oyga to'ldi, xudo xolisa. Keyin yirik narsa, yelilari ko'chibdi ancha. Tana joni soat 4 oyog'i butun. Mesni shu tug'ilgan o'zimizda. Uskalar ham uzun-uzun. Uskalar ham qizarib ko'chdi hamma. Mol qilaman degan odamga zo'r. Galishning friz bog'ozimiz bu ham 7 oylikdan katta. Birinchi qoringa degan. 7 oylik bog'ozdan kattaroq. Qorola yaxshi narsa. Buni ham yerlari ko'chgan. Ellari ko'chgan. Suskalari uzun-uzun. Hamma tomonlari chiroyli. Buni ham to'rtta oyog'i, to'rtta suskasi butun. Rossiyskiy parodi. 7 oyga to'ldi, xudo xolasa. Endi ostida shoti. Yiriyman bu ham. Oqiyalar, oqiyam deyiz o'zgalar ham. Tishlari hammasi 2 kuraydan. Bu ham 7 oydan oshgan bog'ozimizni. Birinchisiga bu ham. Yetti oydan oshib bu ham bog'ozligi. Birinchisi bu ham. Yillari ham uzun uzun. Hammasi kallalari ham chiroyli. To'rtta oyog'i butun. To'rtta suskasi butun. Mol qilaman degan odamga to'rttalovini bir joyda bo'lsa 15 milliondan dastavka qilib beramiz. 15 milliondan to'rttalovini bir joyda dastavka qilib beramiz. Dastavkasi ichida Toshkent bo'ylab. Ey, mana ikkita semental buqochamiz 3 oylik bo'lgan. Ovqatga o'tgan bular. Toza, qoni toza molli. Yana bitta eksklyuziv video qilamiz. Mana shu to'rtta sigirni bitta joyda olgan odamga mana shu buzoqni, buqacha buzoqni bonus qilib qo'shib beramiz. Molli Toshkentda. Dastavkasiga shu to'rttalovini bir joyda 15 million so'mdan olgan odamga shu bitta buzoqni bonus qilib qo'shib beramiz. Buzoqlarning narxi ikkaloviga bir joyda 15 million so'm so'rayapman o'zi. Telefon nomerlari 99lik 870 66 87 97lik 764 36 36.